Salom Arnold. Tabriklayman. Senda klonlangan birinchi odam bo'lish imkoniyati mavjud. Arnold, mashinaga kir. Arnold, nima noto'g'ri bo'lishi mumkin? Kel, biroz sinovdan o'taylik. Bu nimasi? Klonlash men kutganimdek ishlamadi. Sening miyang ikkiga bo'lingan, har bir tanang uchun yarim sharlardan qolgan. Corpus callosum miyaning yarim sharlarini bog'laydi va har biri bir necha santimetr uzunlikda, 2 milliondan 2,5 milliongacha nerv tolalaridan iborat. Agar sening bo'ying ularni ip qilib to'qisa, u yerni 3 marta o'rashi mumkin. Bu ajoyib. Kel, Arnold, sening qobiliyatlaringni sinab ko'raylik. Xo'sh, chap miya. Endi esa o'ng miya. Nima qilyapsan, Arnold? Aha, chapdagi miyamiz til uchun javobgardir. Chapdagi miyamiz tananing o'ng tomonini, o'ngdagi miyamiz esa tananing chap tomonini boshqaradi. Shunday qilib, agar sen korpus kallosumni olib tashlasang, odam dastlab chap va o'ng oyoqlarini chalkashtirib yuboradi. Kelinglar, hamma narsani aks holatiga qaytaramiz. Nima qilyapsizlar? Bir-biringni ko'ra olmayapsanmi? Nima bo'lganda ham ikkalang bir vaqtning o'zida bir joyda bo'lishing zarur. Ehtiyot bo'l, ikkalang ham. U nima bo'ldi? Menimcha tiqilib qolganga o'xshaydi. 2,5 shardagi miyaning ko'p joylari takrorlanadi. Shuning uchun agar bitta yarim shar olib tashlansa yoki inson faqat bittasi bilan tug'ilsa, boshqa yarim sharning yo'qolgan funksiyalarini qoplashi mumkin va inson butun normal hayot kechirishi mumkin. Xo'sh, Arnold, o'zingga keldingmi? Bu boshqa Arnoldning barmog'i ekanligiga qanday his qilyapsan? Arnold, ana ahvol, mana ahvol. Salom, Arnold. Shunday qilib, sen Topi laqabli pirani balig'ingni qo'lga o'rgatib, yangi fokuslarni o'rgatyapsanmi? Xo'sh, Arnold, hech bo'lmaganda sen harakat qilyapsan. Balki boshqa hayvonni qo'lga o'rgatsang yaxshi bo'larmidi? Masalan, yo'lbars akulasi. Endi sening vazifang uni bo'ysundirishdir. Ha, endi senga Topi kerak bo'lmaydi. U bilan xayrlashsang ham bo'ladi. Arnold, akula och, ovqatlanish vaqti keldi shekilli. Hayvonlarni qo'lga o'rgatish ko'p vaqtni oladi. Kumush tulkilarni qo'lga o'rgatish uchun 60 yil va 35 avlod kerak bo'ldi. Ular mutatsiyaga uchragan itoatkor genga ega. Ammo olimlar buni tezda bilishmagan. Agar bu gen akulalarda mavjud bo'lsa, natijada erishish uchun u kamida 250 yil davom etadi. Menimcha kutishga tayyor emassan. Arnold, hozir uning uchun ism tanlashning vaqti emas. Uning qorni och. Ehtiyot bo'l, Arnold. Oh, Arnold. Omadli qo'nish bo'ldi. Sen hech ham shu qo'lga o'rgatilgan hayvonlar o'rnida bo'lishni istarmiding? Har qanday uy hayvonlarining og'irlikdagi o'zgarishlarini esla. Osilgan quloqlar, mayda tishlar, rang o'zgarishi va miya hajmining 10 barobariga qisqarishi. Undan tashqari senda ba'zi bir g'alati genetik nuqsonlar kuzatiladi. Faqatgina tanqidiy vaziyatlarda adrenalin ishlab chiqarasan. Hey, Arnold, balki uyg'onish vaqti kelgandir. Arnold, sen nimalar qilmoqchisan? Qochib ketyapsanmi? Bechora baliqchaning o'limiga yo'l qo'ymoqchimisan? Arnold, senga qanaqa g'oya keldi? Nima? Sen uni qo'yib yuborasan? Arnold, bu juda aqlsiz g'oya deb hisoblayman. Hozir sen akulaga yem bo'lish arafasidasan. Nima? Topi, u qayerdan keldi? Va u seni qutqarmoqchi. Arnold, menimcha bu akuladan qutulganga o'xshaysan. Odamlar birinchi bo'lib itlarni qo'lga o'rgatishgan. Shuning uchun it insonning his-tuyg'ularini taniy oladigan yagona hayvondir. Agar 20 yil oldin tarix boshqacha burilish yasaganida edi, bugungi kunga kelib odamlarning asosiy hamrohi qarg'alar, ayiqlar, hattoki 8 oyoqlar bo'lishi mumkin edi. Senga rahmat, Arnold. Bir kun biz ham piranilarni qo'lga o'rgatamiz, lekin bugun emas. Salom, Arnold. Kasal bo'ldingmi? Senga o'zi antibiotiklar buyurilganmi? Ba'zan antibiotiklar nojo'ya ta'sirga ega. Qo'rqma, Arnold, o'tib ketadi. Unday qilma, Arnold. Bakteriyalar antibiotiklarga moslashib, ularga qarshi immunitet hosil qilishi va chidamli bakteriyalarga aylanishi mumkin. Chidamli bakteriyalar har yili 700 mingga yaqin odamni o'ldiradi. Yaxshi xabar shundaki, bakteriyalar bir-biri bilan raqobatlashganda
ular bir-biri uchun zaharli moddalar ishlab chiqaradi. Shunday qilib, olimlar yangi antibiotiklarni yaratayotgan bir paytda biz bakteriyalarni bir-biriga qarshi qo'yishga harakat qilishimiz mumkin. Antibiotiklarni qayta ishlatsang yaxshi bo'lardi. U axlat qutilarida bo'lib, u yerda turli antibiotiklar bilan aloqa qilish va super tabletka yaratishi mumkin bo'lgan juda ko'p bakteriyalar to'planadi. Xo'sh, sening immuniteting allaqachon kasallik tufayli zaiflashgan va endi bu antibiotiklar ham ma'lum bakteriyalar uchun mo'ljallangan. Agar yangi bakteriyalar paydo bo'lsa, bizning antibiotiklarimiz kuchsiz bo'ladi. Yaqinda olimlar Tibet muzliklarida mingga yaqin bakteriya topdilar. Ularning deyarli barchasi fanga noma'lum. Bu deyarli dahshatli hikoyaning boshlanishiga o'xshaydi. Ayniqsa global isishda super xatolar osonlikcha davolanmaydi. Shunday emasmi? Yangi antibiotikni yaratish uchun ko'p vaqt kerak bo'ladi. Jiddiy, Arnold, sen ChatGPT'dan foydalanib super tabletka yaratishni rejalashtiryapsanmi? 2050-yilga kelib, har 3 soniyada bir kishi super bak keltirib chiqaradigan kasalliklardan vafot etadi. Ammo 2023-yil may oyida deyarli 3ta eng xavfli super baklardan biriga qarshi yangi antibiotik yaratildi. Ushbu kashfiyotga olimlarga sun'iy intellekt yordam berdi. Arnold, hozirgi holatingda sen yotoqda bo'lishing kerak. Tajriba o'tkazma. Sen hatto qandaydir super tabletka yaratmoqchimisan? Agar men seni o'rningda bo'lsam, sinalmagan tajriba orqali o'z hayotimni xavf ostiga qoldirmas edim. Hattoki yo'qotadigan hech narsam bo'lmasa ham. Voy, omading keldimi? Bu qanday sodir bo'lganini ham bilmayman. To'g'ri, ba'zan ahmoqlar va tavakkalchilar omadli bo'lishadi. Super tabletka senga foyda qildimi? Nima? Yana o'zingni yomon his qilyapsanmi? Men senga nojo'ya ta'sirlar bo'lishini aytdim-a. Asosiysi, super tabletka yaratmaslik kerak edi. Yo'q, Arnold, bu nimasi? Salom, Arnold. Voy, sening muzqaymoqingni rasvo qilishdi. Arnold, bu bahaybat chumoli qayerdan paydo bo'ldi? 51-chi zonadagi tajribalardan biri? Balki aqldan ozgan olimning jinniliklaridir. Yoki sportchi Aker chumolini tishlab uni ulkan qilib qo'yganmi? Arnold, shaharda itni kattaligida keladigan millionlab chumollar kezib yurmoqda. Fakt, har yili chumollar leopardga qaraganda ko'proq odamni o'ldiradi. 20 millionlik Skanu armiyasi bir kunda butun bir otni yeb qo'yishi mumkin va ular har doim bir vaqtning o'zida tishlashadi. Va ularning jag'lari shunchalik kuchliki, ular hatto yaralar uchun qisqich sifatida ishlatiladi. Arnold, ehtiyot bo'l. Bu chumollar 1.5 futgacha yuk ko'tarishi mumkin. Sen soatiga 35 milyaga tezlikka erisha olasan. Arnold, buni bilarmiding? Yerda 20 kvadrillion chumoli bor. Bu kishi boshiga 22 million chumoli to'g'ri keladi degani. Darhaqiqat, chumolalar yerda 501 kvadrat milya maydonni egallab olishgan. Bu butun hududning 15%ini tashkil etadi. Har yili chumolalar 6 milliarddan ortiq iqtisodiy zarar keltiradi. Ular simlar va elektr jihozlarini kemiradilar. Gigant chumolalarga yerni zabt etish uchun bir necha oy kerak bo'ladi. Bir paytlar Tokio turgan joyda hozir ulkan qo'shin bor. Insoniyat bu xatoni to'g'irlash uchun faqat bitta variant bor. Chumolalar bilan kurashish uchun yanada dahshatli yirtqich, o'lik chaqishi bo'lgan besh ko'zli jonzotni tasavvur qiling. Bu yirtqich hayvon ari hisoblanadi. 5ta ko'zi tufayli u 280 radiusdagi hamma narsani ko'radi va uning moslashuvchan chiqindisi dizayni tufayli ari sizni deyarli har qanday burchakdan chaqishi mumkin. Qanday tushkunlik, arilar chumollar bilan kurashmaydi, ular bilan faqat oziq-ovqat uchun raqobatlashadilar. Ularni faqat o'z uy ovqati va pivosi qiziqtiradi. Haqiqatan ham tug'ilgan kunga taklif qilmagan ma'qul. Nega olimlar shunchaki chumoli xo'rni kattalashtirmadi? Arnold, uyg'on. Hali hech kim seni tishlamadi. Sen uyani ustida uxlab qolibsan. Ammo oddiy chumolalar ham xavfli bo'lishi mumkin. Arnold, yeding. Biz blogersiz yoki bloger bo'lmoqchisiz? Unda biz sizga o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. YouTube va Instagram uchun kontent tayyorlash, banner, avatar, preview tayyorlash xizmati, video montaj, intro, futaj va outrolar, sifatli ovoz yozish, istalgan mavzuda ssenariy yozib berish, rus va ingliz tillaridan tarjima qilish,
Video montaj turli tarmoqlar uchun: YouTube, Instagram va hokazo. Reklamni roliklar tayyorlash, kreativ g'oyalar. Va agar siz YouTube'ni nuldan boshlamoqchi bo'lsangiz, kanal yasash, yurgazish va daromadgacha olib chiqishni nuldan o'rgatamiz. Biz bilan bog'laning va xizmatlarimizdan foydalaning.